Assalomu alaykum, hurmatli aziz o'rtoqlar. Bugun xudo xolosa 8-aprelga ham kelibmiz. Mana xudo xolosa uzumlar, barcha mevalarimiz mevasini ko'rsatyapti. Chiroyli manzara. Odamni ko'rib havasi keladi. Keyin o'zimni o'zim maqtab qo'yaman shunaqa holatlarda. Assalomu alaykum barcha musobirda yurgan do'stlar, o'rtoqlar. Qirg'iziston, Qozog'istondagi, Tojikistondagi, Turkmanistondagi do'stlar, obunachilar, chet elda yurganlar, amerikalik Ne'matjon, yaxshi yuribsizmi? Oqshom amerikani mazza qilib Centralni park ko'rsatdi. 200 gektar park ekan. Mana noklarimiz. Har holda oz bo'lsa ham natija bor. Qolganiga duo qilamiz. Hamma narsada mevalar bo'lib turibdi. Mana o'tgan yilga kelgan mevalar. Shu xudo xolasa yaxshiliklar bo'lsin. Kim bizni ko'rib turgan bo'lsa, barcha do'stlar, barcha do'stlarning bog'lari rivojlansin. Mana olmalarimizni har holda yashayman. Men rezultat qilaman deb harakat qilib yotishibdi mana. Bu avvalo xudo qilganiga mehnat va bahorda yaxshi kelishi. Hammasi bir-biriga bog'liq. Alloh taolo hech kimga yomonlik tilamaydi. Shuni bog'i bo'lmasin yo shu bir narsa bo'lsin demaydi. Tabiatimiz ham hech qachon bizni yomon narsa ravo ko'rmaydi, lekin o'zimiz ham oz-moz mehnat qilsak, go'zal manzaralar, natijalar bo'ladi, xudo xolasa. Ha, yana bir juda ham ko'p savollar kelgan edi. Bir harakat qilaversangiz nimadir u yangilik chiqaveradi. Mana o'rtoqlar, bizni anjirlarimizda natijalar, mevalari bor mana. Bundan ortiq baxt yo'q. Men umuman bu yil anjir yemayman deb o'ylovdim. Ha, ana, yana assalomu alaykum hurmatli aziz o'rtoqlar. Mana Samarqand do'ppi, Namangan, Andijon do'ppi. Samarqandlik xizmatdosh do'stlardan podarka. 5 yil 6 yil bo'lib qoldi. Samarqanddan, Baxshtepadan, Ashurib, Qo'shrobotdan, Norjigit aka Yusup, Buxoro G'ijdovondan, Rahmon aka, Rahmonov xizmatdoshlar olib kelishganiz. Nima bo'lsa ham, assalomu alaykum hurmatli o'rtoqlar, mana xudo xolasa bugun 8-aprelga kelibmiz. Aprel oyini ham birinchi dekadasi, ya'ni birinchi 10 kunligini tugatyapmiz. Barcha do'stlarga Ashurlarga alangali salom. Hurmatli o'rtoqlar, mana shu büyük davlatlarda mana obunachimiz ko'payib juda ham xursand bo'ldim. Biz oddiy avtobus haydovchisi va oddiy havaskor bog'bonmiz. Hech qachon tan olamiz. Oddiy havaskor bog'bonmiz. Shu o'zimizni qilgan tajribalarimizni ko'rsatib yurib, faxrlanamiz, maqtanamiz. Maqtansa arziydigan yurtimiz bor, maqtansa arziydigan vatanimiz, vatandoshlarimiz bor. Va shunday tabiatimiz bor, xudo bergan bizni. O'rta Osiyo tabiatini mana shu O'zbekiston tabiati, Tojikistondagi ham chiroyli, Qirg'izistondagi tog'lar juda go'zal. Mana Qozog'istonda ham chiroyli joylar bor, Turkmanistonda ham. Va hammamiz shu ota-bobomiz bir dehqonmiz. Biz yurtimiz bog'bonlar yurti. Hurmatli o'rtoqlar, shu haligi bog'ni ichida qidirib aylanib yursak, yangiliklar chiqib qolaveradi. Men bil anjir haqida juda ham ko'p savollar bo'ldi. Javob bergani o'ylanib turgan edim, yana bir savolga javob bo'ldi. Men anjirni umuman ketdi deb o'ylovdim, chunki 10 yil oldin ham shunday bo'lgan. Kesib tashlaganmiz, tagidan chiqib to rivojlanguncha 10 yil bo'ldi. Faqat ham anjir ordan bo'lib ketdi, ancha-muncha sovuq oldi, pul bo'ladi, xudo xolasa. Mana o'sha men ham anjirlarim biznes puliga qiziqib, bitta joydan mana hozir 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ta 10 ta qo'ygan ekanman, bitta chiqqan joydan bittadan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 bitta qo'ygan ekanman. 12 ta. Tunov kunlari, bahor kunlari anjirda shoxini shunday sindirsangiz, qurib qolganga o'xshardi-da. Ana bo'lmasa deb men kesib tashladim. Sharta sharta kesdim va o'sha 10 tadan 3 ta qoldirdim, 10 12 tadan ham 4 ta qoldiribman shoxlarini. Baribir nomid bo'lmaslik kerak ekan, nomid shayton deydi-yu. To'xta dedim. Shu tomonni qolib tursinchi ashurvoy. Balkim Allohning karami keng, bir tomirlariga o'sha bir ilohiy kuch kelib ko'karib kelsa,
anjir qilib qo'ysak deb yaxshi fikr qilib o'sha bir tupidan to'rt dona narigidan uchta shoxini qoldirdim. Narigi joyda ham juda ko'p edi, yarmi, uni ham uchdan biri qoldi-da. Uchdan biri qoldi. Endi mana ne ko'z bilan qarayki, bir haftadan beri qarasam harakat o'zi mevalar ko'rsatib turibdi. Xulosa shuki, kimda O'zbekistonimizda, Qirg'iziston, Qozog'istonlarda anjir juda ham ko'p. Mana Turkmanistonda ham juda ko'p, o'sha Sayram tomonlarda, Buxoroda ko'p. Anjirlarni hozircha kesmay turinglar, kesinglar. 10 ta chiqqan shoqi bo'lsa, 2 tasi qolsin, 3 tasi qolsin. Yo bo'lmasa 5 ta chaydan chiqqan shoqi bo'lsa, hech bo'lmasa bittasi qolgida turinglarda. Qarang, mana o'sha 10 tadan 2 ta, 3 ta qolgidan bo'lsa, o'sha 10 taga har baribir ham o'sha hayot uchun kurashadi daraxtlar ham. O'sha suv yuradi baribir, ichidan suv yuradi, bahorgi suv. Hali havo isigandan keyin paravoy atapleniga o'xshab nasos tepaga haydab beradi. Va natijada o'sha endi shu 10 tani 10 ta motorni kuchini bittaga yo'naltirsa, значит, ko'proq suv borib, o'sha anjirga, o'sha har qanday daraxtga yashashga sharoit bo'lar ekan. Yashab ketar ekan, jonlanar ekan. Reanimatsiya ekan-da bu, masalan, 10 tani o'rniga bitta, ikkita qolgan. Shundan xulosa qildimki, shuning uchun kimda anjirlari bo'lsa, hammasini kesmanglar, men kesib tashlanglar, kesib tashlash kerak deb yurdim o'zimcha. Va javob bergani o'ylanyapti o'zim. Mana endi aniq javob bo'ldi. Shuning uchun anjirlaringizni shoqini hech bo'lmasa bittasini qolganing, ikkitasini qolganing, qolganini kesib tashlang. Va o'sha natijada o'sha tomirda baribir harakat bo'ladi, tomirni hech qachon sovuq olmaydi. O'sha yashab ketib o'sha anjir hosil qilishi mumkinmas, mumkin ekan. Albatta bu mana bor fakt. Mana o'zim ko'rib turibman. Shuning uchun hozir shu kinoni qilishga jazm etdim. Mana anjirdan beri doppilarni kiymay qolgandim. Biz o'zbekimizda turk xalqlarini hammasini bosh kiyimini ajratib olamiz. Qozoqlar, qirg'izlar, o'zbeklar, turkmanlar shu bir ajoyib yaxshi odatimiz. Qo'qon doppi, Marg'ilon doppi. Shuning uchun Qashqadaryo doppilari, mana Surxondaryo doppilari bu bosh kiyimimiz, bizning simvolimiz. Boshimiz omon bo'lsin. Yangi doppilarni kiyib yuraveraylik. Shuning uchun o'rtoqlar, anjirlar haqida mana ozgina bo'lsa ham bu bor narsa, bu fantaziya emas, birovdan olmadim, yo bir joydan o'qib ko'rganim yo'q. Hozir bo'lmasam pomidor haqida ko'rsatuv qilmoqchi edim. Hozir bir joyga katta agronom akamiz oldiga shoshyapman. Pomidor haqida zo'r ko'rsatuv bo'ladi. Shuning uchun o'rtoqlar, anjirlarni hammasini kesib tashlamanglar. Hech bo'lmasa kallinglab qo'ysalaringiz, albatta chiqar ekan. Mana hozir anjirlarni ko'rsatib o'taman yana sizlarga bir bora. Mana bir uzumdonlar, mana suvlar ketyapti, mana bahorgi suv, daryoning suvi, mazza. Mana ilohim xudo saqlab tursa yaxshi bo'ladi. Mana anjirlar, mana qarang, men hali kesib yig'ishtirganim yo'q. Mana shunda to'tta qolgizibman. Mana qolganini qanchasini kesib tashladim. Mana o'tin buni ham mana ko'rsatgan edim. Mana bob boyog'idek qolganlari ko'karyapti. Mana bunda ham mana kesib tashlaganman nechtasini, kalliklab oxiri ag'ri kesgani charchab keyin to'xta degandim. Yaxshi ham to'xta deganim. Mana rezultat. Bahor kunlari mana shu kaltaklar qup quruq edi. Mana o'sha baribir Allohni karamkin ekan, noumid bo'lmaslik kerak ekan. Shuning uchun o'rtoqlar bo'sh kelmanglar. Chunki ko'p regionlarda hali salqin havo bizdan orqada, shuning uchun shoshilmanglar, kesib qo'ymanglar. Kestalaringizni ozaytirib kesinglar. Mana qarang bevani. Men umuman bizda ham 17 gradus 20 gacha tortgan ob-havo. Mana balad joylari ham. Mana eng tepasi ham mana. Ham bu yoqda dokumentalni. Mana yana bir narsani ko'rsataman hozir. Xo'sh, mana xudo xolasa suvlar ketyapti. Go'zal manzara. Gulozlar haqida hali yana ko'rsatuvimiz bor, qilamiz. Gulozlarda natijalar yaxshi. Anjirimizda hozir yana xudo xolasa Nargisni ham ko'rsataman. Bu bor haqiqat. Mana o'rtoqlar.
Mana. Mana endi buni ham bir mashina o'tin chiqqan shetdan. Mana 3dan 1 biri qolgan edi. Bunda ham mana nargida ham. Mana endi qaranglar. Men umuman tepani ko'karmaydi deb o'ylagan edim. Mana tepalar. Nara nargilar. Demak, xulosa shuki şu şakını azaltırıp koyuş gereği iken bana ürünümüz 10 günde pişerdi Allah'a kalırsın bana yenge çıkan ürünlerimiz bana ortalar güdeyem şu bahardan beri şu saval kıynarıydı ancak hakkında güdeyem köp savallar elbette bir kararga kelelmedim lekin bir cevap bere almayıp oldum bana berberem bu dünyada mucize köpek yani. Bana karın yani ben umumen bir yerimde ötüp çıkardı. Dib oylamadım. Lekin her ihtimalge karşı işte üçten birini şakını kesmeyi kalk edip koyuyordum. Bana yani meyvanı karın. Bana ben umumen bir mutluyuz oldum. Ancak murabbağımız hem yok. Zaferler her yeri atıp kalardı ki İngilizce. Kıl organımız yan bularken. Dib afsuz kıyandım. Lekin ne yok. Beraber bu dünyada mucize kütüb yaşayış gereken. Elbette mucize bar narsayken. Allah'ın kerami ki, yana bir bora, mana bir guvoh bo'lib turibdi. Shuning uchun o'rtalar. Ancaklarda o'sha Qirg'iziston tomonlar, tog'li rayonlarda o'sha, masalan Bishkek tomonlarda, Qozog'iston o'sha sovuq tomonlarda, Turkiston tomonlarda juda anjir ko'p. Hammasini kesmanglar. Uchdan birini kesib, suvni beringlar. Keyin ha, yana bir narsa. Suvni berib, zo'r qilib o'sha azotli o'g'itlarni ostiga solinglar. Albatta, bu Xudo xolasa umridan bo'lsa yashab ketar ekan mana. Bizda ham 17, 15, 20 gacha bo'lgan. Sovuq zo'r bo'ldi bizda ham. Lekin mana Xudoga shukr shu qandaydir Xudo degan joyimiz bor ekan, mana qoldi. Bu ham bir mo'jizadan bittasi. Sog' bo'ylar. Shunday Allohning karami kengligi mo'jizasiga ishonganlar albatta kommentariya yozinglar va maladets qo'yinglar. Shu Ashralning kanali ham ko'klarga chiqsa Kökke çıkmasın yaxshi bo'lib yuraversin. Nima bo'lsa ham rahmat sog' bo'ling. Yangi kirib kelganlar xush kelibsizlar. Omon bo'ylar. Alloh rozi bo'lsin. Dorogi tovarishi, eta u narsa injir. Mi dumali v etom gadu injir uje vsyo. Net atmorozil, mi dumali. Net, mi где-то, например, 10 кустов был, каждым кусты. Мы оставили 3 по 2. Нет, слава богу, уже вот живет, растет уже. Поэтому полностью не отрезывайте свой анжир. Ну, надеемся Богу, благословить будем. Ваш анжир будет урожай давать. Спасибо за внимание. Сау бойлер, саламан бойлер. Яхши кунларимиз көп болсун. Молодец, эстасмаз. Хамма биз достларымызга алангали саламдар. Яна бир опамыз көп гапрасаган депти. Отини yozib qo'yodim. Endi ko'p gapirmasa bo'lmaydi-da, nima qilaylik endi? Gapirib mazza qilamiz-da. Bu dehqonchilikda ko'p gapirib masalan tushuntirib bo'lmaydi-da. Chunki kitobda yozib ham dehqonchilikni tushuntirib bo'lmaydi. Albatta shu 2ta 3ta qaytarib gapiramiz. Kechagi videoda 4 marta qaytarsiz dedi. Bu yerda ichimizda o'zbeklar bor, qirg'izlar bor, tojiklar bor, qozoqlar bor. Albatta tilimizda turkmanlar bor. 4 marta qaytarsangiz oz-oz bo'lsa ham tushunib olamiz. Ana Вот где масала деди орсагалар. Шуның өчен аман бойлар, сау бойлар. Рахмат этиборлар өчен. Хош, мана енді Худо халаса кеттік енді. Ха, мана алмалар. Яхшы, гүзел. Сулары ақыпты мана. Чырайлы болып. Сулар ақар жылдырап, арықларда мөлдірап. Örüklerimiz köstemeye dursun. Yaxşı. Ana nargi örgümüz ya meyveler bu. Ana. Mayla oman boylar. Sağ boylar, salamat boylar.